Barchangizga assalomu alaykum. Siz YouTube olamida Doktor M kanalini tomosha qilmoqdasiz. Bugun yana savollarga yuzlanamiz. Savollarni ochamiz. YouTube kommentariyasidagi birinchi videoni ochamiz. Savolga yuzlanamiz. Jimo nima? Jimo haqida video qiling. Juda ko'p videolaringizda jimo haqida gapirgan ekansiz. Jimo ayol kishi bilan jinsiy aloqa qilishdan oldin ayolning hirsini uyg'otib biladigan ishlarni qilish jimo. Undan tashqari, hurmatli aziz tinglovchilar, teletomoshabinlar, men doim aytaman, jinsiy aloqa qilishdan oldin jinsiy aloqaga sharoit bormi yo'qmi bilish. Ya'ni ayolingizdan hayzdami, hayzda emasmi, hayz holatidami, hayz holatda emasmi, nifos holatlari yo'qmi? Xuddi shunaqa huzurli kunlarda emasmi? Va ikkinchisi, ayolingizdagi holat o'ta charchagan emas. Chunki o'ta charchagan insonda jinsiy aloqaga xohish bo'lmaydi yoki jinsiy aloqa qilishga quvvati. Uchinchisi, siz elchi jo'nata bilasizmi? Elchini mana tushuntirib ayting. Elchi bu ayolingizga sizni jinsiy aloqaga xohishingiz borligi haqida aytishingiz. Qo'pol xoring bir qulog'iga pichirlang, xoling telefonda SMS yozing, xoling bir posta parol qo'yinglar, misol uchun jekki qilamiz yoki bo'lmasam kun bir balondaqa bir ajoyib kino ko'ramiz. Boshqalar tushunmaydigan hazil tomuz bir shunaqa bir gap topib qoling yoki shikolat bering, oldiga shikal qo'yib keting yoki gul bering. Faqat bu narsalarni qilishdan oldin ayolingizga bir-ikki o'ylab o'tirgan shunday xotin, men seni xohlagan vaqtim menga shunaqa elchi beradi. Deganingizdan keyin ayolingiz ushbu kech paytki protsess bo'ladigan yoki bo'lmasam qanchadir vaqtdan keyin bo'ladigan protsessingizga tayyorlanishi ham bir ayol kishiga rohat. Chunki sotsialniy apros o'tkazilgan ginekologlar, Yevropa ginekologlari, Rossiya ginekologlari ayollar quyidagicha aytdi. Bizga katta holat yoqmaydi. Bizga jinsiy aloqada jimo, elchi va aloqaning vaqti uzunligi yaxshi bo'lsa, biz katta holatdan ko'ra shuni xush ko'ramiz. Bundan tashqari, elchi berilgan vaqtdan keyin ayolingiz misol uchun uyda ish qilgan bo'lishi mumkin, yo tandirga non yopgan bo'lishi mumkin yoki oqolga qaragan bo'lishi mumkin, bolalar tarbiyasi bor, boshqa bor, 24 soat uydagi ro'zg'or ishlari bor, qaynotasini xizmati bor. Shuning uchun bir qator elchi berib qo'ysangiz, u tozalanib yuradi. Jinsiy aloqani men doim aytaman, gigiyenik toza joyda qilish. Jinsiy aloqa qiladigan joylar toza pok. Chof oraliqlari, qo'ltiqlar toza bo'lishi kerak, hidsiz bo'lishi kerak. Kerak bo'lsa bir qator badanga suv urib tozalab olish. Keyin bemalol shoshilmasdan ayol kishining hirsini uyg'otgan holda xoling ko'kragini o'yning, xoling uni o'ping, boshqa qiling. Faqat bitta joyga jinsiy aloqa qilinadi, qinga jinsiy aloqa. Qolgan joyga jinsiy aloqa qilish mumkin emas. Shuni yodda tuting. Jimo ayolning hirsini uyg'otish. Uni quchoqlasangiz hirsi uyg'onadi, o'psangiz hirsi uyg'onadi, ko'kriklarni o'ynasangiz hirsi uyg'onadi. Hozir YouTube'da bu haqida videolar o'ta ko'p. Meni Doktor M kanalimda ham juda ko'p videolar bor. Yaxshi maslahatlar berganmiz. Ushbu maslahatlarni ko'rib, aql tarozusiga qo'ying. To'g'ri kelsa, nima qiling, bo'lmasa bu qolsin. Xo'p, azizlar, endi jimo qildingiz, ayolni qini nam bo'lishini kutish shart. Ayol kishini qini yeyotgan vaqtda har qanaqa holatda og'riq va qin nam qo'yganini bilish uchun prosta chap qo'lingizni biror barmog'ingiz tegizib yotsangiz maqsadga. Endi jinsiy aloqani toza joyda qilar ekanmiz, xo'p, gigiyenaga rioya qilgan holda qilar ekanmiz. Chof oraliqlar tozalikda yuvilgan tozalaydi. Bundan tashqari elchi jo'natamiz ekan va ayolni boyaga aytganda jimo qilib, quchoqlab, o'pib, ko'kraklarini o'ynab, boshqa qilib ayolning hirsini uyg'otib, qini nam bo'lgan holatdagina holatimizni qindi ichiga soladi. Agar shunchalik shoshilayotgan bo'lsangiz, holatni biror xil maxsus maskalar bor, aptekalarda shu maskalarni mazid qilgan va siz bor. Endi siz tez bo'shanishga layoqatlimisiz? Erektil disfunksiya birinchi video, erektil disfunksiya ikkinchi videoni ko'rib o'zingizga xulosa qiling. Chunki to'g'ri qilingan xulosa bu sifatli jinsiy hayotga nima qiladi. Endi aytishingiz mumkin shu orada, meni ayolim meni xohlamayapti, boshqa ginekologga boring, nevropatologga ko'rsating, nima uchun xohish yo'q yoki bo'lmasam eng yaxshi davo bu suhbat. Ya'ni ayolingiz bilan o'tirib suhbatlashish. Hurmatli aziz erkaklar, men o'zbek ayollarimizga ta'zim bildiraman. Bas hamma O'rta Osiyo mamlakatlari erkaklari nomidan, aka-ukalarimiz nomidan, undan tashqari xo'jayinlar nomidan sizlarga rahmat aytaman. Sababi sizlar Allohning amri bilan bizga bokira tegasizlar. Buning uchun kattakon rahmat. O'zingizlarni biz uchun asraganlar uchun ota-onalarga ham rahmat. Bizga sizlarni bokira qilib. Ikkinchisi, doim ro'zg'or bolam chaqam deydi. Uchinchisi, biz qay holatda kelishimizdan qat'iy nazar sasib kelamizmi, ichib kelamizmi yoki biror bir muammoda kelamizmi yoki bo'lmasam ko'rsatmasi boshimizga bir ish kelib shu boshqa bo'ladimi? Sizlar doim bizga podishka qilgansizlar, duo qilgansizlar, buning uchun sizlar bo'lsin. Hurmatli ayollar, yana aytaman sizlarga rahmat. O'rta Osiyo ayollari mehnatdan, qiyinchilikdan, yo'qchilikdan yoki bo'lmasam xuddi shunaqa holatlardan qo'rqmaydi, cho'chimaydi. Doim dadasi ovqatni nima o'zbek ayoliga yaxshi muomala qilib, shirin muomala qilib, vaqtida uni haqqini ado qilish biz erkaklarning vazifamiz. Chunki biz erkaklar ko'chada ro'zg'orda yuribmiz. Biz zamonaviy yurganimiz yo'q, lekin albatta ayol kishining haqqini ado qilish vazifamiz.
Endi aytishingiz mumkin, bir oyda necha marta jinsiy aloqa qilsa bo'ladi desangiz, 21 marta jinsiy aloqa qilsangiz bo'ladi u vaqtda. Bo'lmasam sharoitiga qarab ish turasiz. Hozir yana genetikasi zo'rlar yozishni boshlaydi. Men bir kunda 3 marta, 5 marta. Молодец, zo'r. Siz uchun xursandmiz. Lekin biz oddiy xalq uchun ishlayapmiz. Albatta, hurmatli erkaklar, har qanaqa holatda, sog'lig'ingizga befarq bo'lmagan holatda shifokorga boring. Bugungi jumoni sizlarga tushuntira bildim deb o'ylayman. Keyingi videolar nima haqida bo'lishi, yana aytaman, sizga bog'liq. Bu haqida fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Telegram, Instagram va shaxsiy telefon raqamlarim doim ishlab turibdi. Instagramda obuna bo'layotganlar uchun yangiligim bor. Yaqinda Instagramda zo'r ro'yxat qo'ydim. Kuninglar xayrli va barakotli o'tsin. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.